bismillahir rohmanir rohim ib mo sunanlarini sharhida davom etyapmiz bugun yigirma yettinchi fevral ikki ming yigirma birinchi yil kitabul jihoddan qirq uchinchi bobni boshlaganmiz babu bayatin nisa ayollarning bay'ati haqida endi bu mavzudan bitta hadis o'qigan ekanmiz shunga kirishdan avval bir narsaga ta'min berib o'taylik o'tgan darsda buni aytgandik yodimizdan ko'tarilibdi

har qachon bir payg'ambar o'tsa o'rniga boshqa payg'ambar kelardi mendan keyin endi payg'ambar yo'q sizlarni ichinglarda dedilar sahobalar nima qilar ekan rasululloh deganda xalifalar bo'ladi ko'p bo'ladi ular dedilar ana shu dalilki din bu siyosat siyosat u galstuk taqqan parlament a'zolarinigina ish emas bu dinni bor masjidda qil deydigan asli ambiyoni vazifasi nima qarang bunday qaraganda bir o'ylaydiki odamlar ambiyoni vazifasi masjidda yo'q rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki ambiyoni vazifasi siyosatda deyaptilar mana kanat banu isroil tasusuhum ochiq dalil bani isroilni siyosatini tasusuhum siyosatinidegani shu ambiyolar qiladi deyaptilar qarang bundan ochiq dalil bo'ladimi dinni siyosati ekanligiga keyin u bitta payg'ambar o'tib ketgani bilan kifoyalanmasdimi bitta payg'ambar o'tsa o'rniga boshqasi qolardi deyaptilar ya'ni yana kelardi siyosat qilgani endi mendan keyin payg'ambar bo'lmaydi dedilar bo'ldimi demak dinni mana hadisda aytilngandek demak payg'ambar yo'q rasulullohdan keyin siyosatga aralashtirmaslik kerakmi yo'q mendan keyin xalifalar bo'ladi dedilar halifani vazifasi ana shu payg'ambarni o'rniga qolib siyosatni boshqarish xalifa diniy odammi dunyoviy odammi xalifa diniy odam hozirgi zamonda prezidentlar <laughs> o'zini xalifaman demaydi shuning uchun ham bu diniy narsa deydi xilofot deydi demak mana bu ham bitta dalil qiyomatgacha din siyosatdan ayrilmaydi uni ayiraman degan odam mana shu hadisga teskari gapirgan bo'ladi va xilofat esa tugamaydi xalifalar bo'laveradi deyaptilar ko'p bo'ladi deganlar hozir odam aytyaptiki rasululloh salllohu alayhi vasallamdan keyin to'rtta xalifa bo'ladi degan deydi haqiqatda aytilingan man o'ttiz yil mendan keyin xiofot deyingan rasululoh alayhi vasallam adisda aytgnlar bu degan undan keyin bo'ldi ovutlr hukmronlik qilaversin degani emas ular ham baribir to'laqonli halifa bo'lmagani bilan umaviylar abbosiylar xalifa deyiladi baribir musmoniylar xuddi shunday hozirgi zamonda chiqsa ham bir odam xalifa deyilnadi hadislarni olib hadisga raddea bildirmoqchi bo'ladi u nomarlar qarang rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ttiz yil mendan keyin xalifa bo'ladi degan hadislarni olib boshqa hadislarni yo'q qilmoqchi bo'ladi aslida esa u hadisni ma'nosi o'ttiz yil halifa bo'ladi deganligida ya'ni eng komil xilofat o'ttiz yil bo'ladi undan keyin esa u e, muluklar ya'ni nomiga xalifa xullas qirq uchinchi bobdan boshlaymiz endi yana ikki ming sakkiz yuz yetmish beshinchi hadis uat zubayr roziyallohu anhudan oysha roziyallohu anhudan أعتاد لك زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كانت المؤمنات إذا هاجرنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يمتحن بقول الله يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك إلى آخر الآية قالت عائشة فمن أقر بها من المؤمنات فقد أخر بالمهنة فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقررنا بذلك من قولهن قال لهن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن فقد بايعتكن la valloh ma massat alayhi mana osha <tosting> roziyaallohu anhu aytadilar mo'minalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga ki hijrat qilib kelsalar ularni ollohning mana bu so'zi bilan sinab ko'rilinardi ya'ni olloh oyatda aytgandek mumtahana surasi o'n ikkinchi oyatida ey payg'ambar sizni oldingizga mo'minalar baad bergani kelsalar sinab ko'ring ularni degan ya'ni haligi yerdan qochib kelyaptimi ayg'oqchi bo'lib kelyaptimi odatda ayollar eri bilan urushib qolsa hijat qilgisi kelib qoladi jihod qilgisi kelib qoladi er <laughs> bilan urushsa ana shunaqa niyatda kelmayaptimi sinab ko'rilishi kerak uni olloh oyatda buyurgan bu narsani agar <laughs> haqiqiy mo'minaligini bilsanglar degan qanday bilamiz surishtirilnadi qaralinadi nima uchun kelyapti nima qilyapti keyin ularni kofirlarga qaytarib yborimaydi shunda ana shuni aytyapti oysha onamiz qaysiki mo'minalar ana shu narsaga iqror <laughs> bo'lsa hijrat qilib kelganligiga ya'ni shu oyatga iqror bo'lsa sinovga iqror <laughs> bo'lgan bo'lardi ya'ni u shu oyatga binoan ulari sinab ko'rilnardi demoqchilar shu juda kerak ekan ko'pincha mana shu narsani odam rahmi kelib pand yeydi ekan chiqadi voy voylab biri erim o'ldiryapti deydi benamoz namoz o'qishga ruxsat bermayapti hijob kiyishga ruxsat bermayapti ketishim kerak yordam beringlar <laughs> deydi yordam berasiz ham bunday qarasangiz keyin bir unaqangi aytganchalik bo'lmaydi o'zi bir urushib qolgandan qochib ketayotgan bo'ladi yerdan shuning uchun ham aytyapmiz mana jihod maydonida o'tirganlar bo'ladimi yoki bugun tashqaridagi boshqa musulmonlarmi ayol zotini ana shunaqa gapiga ishonishdan avval uni tekshirish kerak buni biz necha martalab tajriba o'tkazganda aytyapmiz kamdan kam holatda rost chiqadi bu gap hnguchun rasullo alohualayhi sallam yusuf deganlar sizlar o'sha yusufni yo'ldan o'gnsizlar ayollar ayollarsizlar o'shlar deganlar ya'ni ana shunaqa qilib bir gapni gapirib boshqa narsani maqsad qilib yo'ldan uradi odamlarni shuning uchun olloh oyatda sinang ularni degan sinovdan o'tsa olib qolinadi hozir ko'pincha mana ijtimoiy tarmoq degan narsa bor odamlar bir joyda birdan e'lon qiladi kanalda bir muslima bor hijrat qilolmay yuribdi yordam beringlar deydi muslimaga qarasangi sayohat qilib yuradi keyin xohlasa boradi yoqmay qoldi deb qaytib keladi yana yurtiga yana boradi yana internetga e'lon beradi yordam beringlar deydi hijrat qilib ketishim kerak deydi u kishini sayohat qilib yurishligiga odamlar pul beraveradimi shunaqa bo'lib qolgan hozir mana ha, shuning uchun buni qizg'anchiqlik emas bu qattiqlik emas bu tekshirish kerak olloh buyurgan narsa bu hop nima qilmoqchi yana hijrat qilib nima qildi kim qo'yapti seni yurtingdan shuni ham bilish kerak o'tiribdi tinchgina to'g'rimi bir yurtida qayerga boradi hozir hijrat qilib ham qayerda uni dori islom quloch ochib kutib olyapti aksincha kerak bo'lsa ko'rasiz o'zini yurtida odam ayol kishi xususan men bilmayman hech bir joyda kamdan e, kam holatda bir xitoyda bo'lmasa masalan ayollarni olib borib qamib tashlayotanligi o'sha yerdan boshqa joyda bir biror joyda ayollarni olib borib qamayotganligini bir eshitganimiz yo'q qamalingan bo'lsa ham juda kamdan kam holatlarda yuribdi hijobini o'rab diniga amal qilib yuroadigan qancha odam yuribdi aksincha tashqariga borib olib qamalib qolganlarni eshitamiz işte, va keyin hammaga yalinib yurganini bekorga mahramsiz sarson bo'lib yurganligini hali u erkakka yalingan hali bu erkakka yalingan yani, nima qiladi shunaqa qilib ketib unga farz bo'lmagan joyda hijrat qilib ana yani, shu uchun o'tirish kerak modomiki diniga amal qila olsa shuning uchun ham bu yerda aytamiz hozirgi kunda ixlos eng muhim narsa bizda odamlarda ayol bo'ladimi erkak bo'ladimi <laughs> aksarida ixlos yo'q yerga yeyish niyatida hijrat qilinadi yoki o'zimizdagi qiyinchiliklardan qochish niyatida hijrat qiladi ko'pchilik men kos tovuq yuvib yuramanmi deydi sigir sog'ib bunaqa odamlar baraka topmaydi hijrat qilib ham xullas oysha onamiz aytyaptilar agar ayollari endi so'zlaridan mana shu narsaga iqror bo'lsa endi biz zohirni olamiz shunda ham aldashi mumkin desa endi u yog'i allohga havola alloh alam by degan shuning uchun ham olloh siz tekshirasiz ko'rasiz endi iymonni olloh biladi keyin deysiz shunda keyin ular iqror bo'lsalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga ketaveringlar sizlarga bayat oldim dedilar og'zaki mana qarang osh onamiz aytyaptilar yo'q ollohga qasamki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'llari ayol zotining qo'lini ushlamagan deyaptilar faqat ularga kalom bilan bayat olardilar ochiq turibdi hadis sahih hadis mana qarang hadis imom buxoriyda ham kelgan bu hadis faqat imn mojid emas imom muslimda kelgan muttafaq alay hadis ne yuz bilan endi keladida hizbiylar o'zini shu mazhabini to'g'ri deyish uchun mana shu hadisni noto'g'ri deydi oysha onamiz bilmaganlar deydi oysh onamiz bilmay turib ollohga qasam ichiberdigan shunaqa aqlsiz ayol bo'lganlarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollarni qo'lini ushlab bayat olgan emishlar onamiz un bilmagan hop mumkin bilmagan bo'lishlari lekin bilmagan narsalarga qasam ichib yuboraveradilarmi oysha onamiz qanaqa tuhmat bu oysha onamizga shunaqangi bir parosatsiz ayol bo'lganlarmi oysha onamiz olloh deyaptilar mana qarang hech qachon rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qo'llari ayol zotini qo'lini ushlamagan yana qizig'i bayat hadisida aytyaptilar shuni faqat kalom bilan bayat oladilar deyaptilar hozir birdan chiqadi bitta hizbiy bu yerda ey senga deydi kofirlar yo'qmi deydi kofirlarga sizlardan ko'p biz gapiryapmiz alhamdulillah sizlarga bu gap yoqmasa shu gaplarni gapirmaslik kerak unda hadislarni buzib bularni shunaqa uslubi borda gapirsangiz xatosini aytsangiz birdaniga senga kofir yo'qmi deydi gapirishga deydi h kofirni gapirish degani endi bu degani seni gapirmaslik kerakmi yuraverasanmi sen hadislarni buzib unda o'zgartirma habingni bunaqangi mazhabingdan barovat qil aqidangdan osha onamiz aytadilar rasululloh sallallohu alayhi alayhi vasallam vasallam rasulullohi sollallohuayhaayana ta'kidlab shu gapni aytayaptilar buni osha onamiz qayta qayta takrorlayaptilar biz ollohga qasam rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollarga olloh buyurgandek qilib bayat olardilar rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kaftlari ayol zotining kaftini ushlamagan hech qachon dyaptilar ya'ni mahramlaridan boshqada endi va ularga shunday og'zaki sizlarga bayat berdim deb bayat oladilar deyaptilar qirq to'rtinchi bob babu sabaqi va vara musobaqa qilish va musobaqaga garov qo'yish ya'ni sovrin bizda hamma narsaga musobaqa qilinavermaydi masalan hozir haligi suvarak yurish musobaqasini ham o'tkazyapti odamlar hamma narsaga musobaqa musobaqa o'zi lag'u narsa shuni bilaylik illo u narsa musobaqalardan agar jihodga manfaatlilari bo'lsa yoki ilmga ta'limga manfaatliklari bo'lsa ana shu narsalarda musobaqa o'ka o'tkazishlikka ruxsat berilgan ilmga va jihodga manfaatli narsalarda uš, uš, masalan ilmiy musobaqalar qur'on musobaqalari hadis musobaqalari o'tkazilinadi kim ko'p yodlagan yoki avvalgi zamonlarda masalan jihod qilich bilan qilingan ot bilan qilingan jasad bilan qilingan ana shu uchun ham shunaqa narsalarda musobaqa o'tkazilgan masalan kurash musobaqasi yugurish musobaqasi ot choptirish musobaqasi hozirgi zamonda shunga qo'shaverasiz o'q otish musobaqasi masalan merganlik musobaqalari ana shunga o'xshagan ilm ma'rifat jihod shunga o'xshagan narsalarga tegishli musobaqalar ruxsat beriladi qolgan musobaqalar esa eng kamida lag'u bo'ladi agar undan yomonroq suratda bo'lsa qimor bo'ladi eng kamida lag'u deganimiz tushunarli masalan pul qo'yilinmasa pul qo'yilinsa odatda u qimor bo'ladi hozir o'tamiz buni ikki ming sakkiz yuz yetmish oltinchi hadis abu hurr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdila

lekin kimiki ikkita otni o'rtasiga bir ot kirgizsada o'zini oti o'tib ketishligini bilsa u qimordir deganlar nima degani bu hadis misol uchun qarang ot musobaqasi o'tkazilyapti ikkita odam bor otini qo'ygan musobaqaga endi pul tikilgan bu yerda yana kimni oti o'tib ketsa masalan unga sovrin shunda siz borsangizda ikkita otni o'rtasiga siz ham o'zingizni otingizni qo'ysangiz siz ham ishtirok etasiz musobaqada shunda shu ikkita otdan o'zizni otiz o'tib ketishligini bilasiz siz aniq chunki an ikkita otni chopolmaydigan ot siz esa eng zo'rini olib keldingiz otni keyin shunga qaramasdan siz ana shu yerda sovrin qo'yasiz ya'ni o'zigiz ham agar e, seni oting o'tib ketsa men senga mana shuncha pul beraman meni otim o'tib ketsa sen menga paloncha pul berasan deysiz sovrin qo'yasiz ya'ni ana shunda bilib turasizda o'zizni otiz o'tkichligini shunga qaramay sovrin qo'yasiz shunaqa qilsangiz agar qimor qilgan bo'lasiz chunki bilib turib o'zizni otiz o'tkichligini ketishligini dan pul so'rayapti qimor bu agarda endi siz bilmasangiz sizni otiz o'tib ketadimi uni oti o'tib ketadimi ikkita sherigingizni va keyin sovrin qo'yilgan bo'lsa ishtirok etsangiz ana bu qimor emas deyilyapti endi bu, bu, bu hadisni yanada to'liqroq tushunishlik uchun o'zi musobaqani halol va harom ko'rinishlarini sanab chiqaylik musobaqalarda agar sovrin qo'yilinmasa u halol uni aytdik yugurish bo'ladimi ilmiy musobaqalar bo'ladimi unda hech qanaqa ixtilof yo'q yo'qhalo sovrin qo'yilmasa aytalik sovrin qo'yilmagan qanaqai musobaqa bo'ladi deydi ho'p tabiiyki sovrin qo'yilinadi agar sovrin ikki tomondan boshqa uchinchi shaxs tomonidan qo'yilayotgan bo'lsa uni ham halolligida shubha yo'q masalan davlat sovrin qo'yadi yoki baytul moldan masalan valil amr sovrin qo'yadi ishtirok e, etuvchilarni hech qaysisi sovrin qo'ymaydi ishtirok etuvchilar shunchaki o'yin o'ynaydi e, boshida turganlar musobaqani uyushtirayotganlar sovrin qo'yadi bu ham halol unda hech qanday shubha yo'q muammo nimada muammo ikki tomonni biri sovrin qo'yishligida ya'ni sen yutsang mana e, men beraman men yutsam sen berasan ana shu qimor bo'ladi endi ikki tomonni biri agar sovrin qo'ysa buni halollash uchun nima qilish kerak mana shu hadisda aytilingandek ko'p ulamolar aytganki bu said musayabdan kelgan hadis uchinchi shaxs kirgizish kerak deyiladi bu ikki shaxs o'rtasida sen yutsang men beraman men yutsam sen berasan degan ko'rinishdagi musobaqa qimor buni halollash uchun nima qilish kerak muhallil deyinadi uchinchi odamni olib kirish kerak o'rtaga u odamki e, ikkalang ham menga berasan deydi yutqizsang agar e, men yutqizsam men beraman deydi uchinchi shaxs b yoki uchinchi shaxs o'zi tutib o'zi o'rtada turib sovrin tikadi u ishtirok etmaydi shunchaki sovrin tikadi o'rtaga ana shu muhallil deyilnadi shu muhallil shartmi yo'qmi mu? shu hadisni sahih zaifligiga qarab shunda ulamolar ixtilof qilgan jumhur ulamolar shu hadisni zaif bo'lsa ham amalga olib uchinchi shaxs tomonidan pul tikilishligi shart degan muhallil shart deganlar ya'ni har qanday musobaqalarda ammo ibn qoim rhaullohkishi shayx ihlh olib aytganlarki hadisda aytilingan uch e, musobaqada o'q otish ot choptirish tuya choptirish ana shu narsalarda uchinchi shaxs bo'lishi ham shart emas ikkita odam pul tukkan bo'lsa bu ham bo'laveradi boshqa musobaqalarda kerak u deganlar muhallil ya'ni lekin ehtiyot yuzasidan jumhur mazhabiga amal qilgan avvalroq haqiqatdan ikkita odam o'tirib olib musobaqa qilib sen yutisang men men tutsam sen degan narsani qilmasligi kerak illoki uchinchi shaxs tomonidan pul tikilnishligi kerak ana shunda ehtiyot bo'ladi ibn qo rahulloh bu hadisni zaifga chiqarganlar said musyadan kelan bir rivoyatda haqiqatdan rivoyat jihatdan zaif hadis lekin baribir zaif degani endi tasha kerak degani emas qimor bo'lib qolmasligi uchun ehtiyot yuzasidan uchinchi shaxs bo'lishligi kerak ya'ni sovrin uchinchi shaxs tomonidan tikilishi kerak ikkala ishtirokchi tomonidan emas shunda ham qanaqa musobaqa bo'lsa dedik dinga foydasi bor musobaqani shunaqangi ilm ma'rifat musobaqalari jihod musobaqalari o'q otish merganlik dedik ot choptirish endi savol tug'iladi hozirgi zamonda ot choptirishni masalan mototsikllar bilan musobaqa qilish moshina poygalari bilan musobaqa qilishga taqqoslasak bo'ladimi bu xatar avvalgi zamonda ot choptirib hech kim masalan chavaqlanib ketmagan to'g'rimi lekin hozirgi zamonda ko'rasiz mototsikl haydab yoki bunaqangi avto nimalarda musobaqalarda mashinalar bilan odam o'lishlik xatari katta bunda bunaqangi narsani musobaqa qilishni bunga qiyoslash qiyin keyin unaqangi qilib hovli e, qilib moshina haydab mototsikl haydashni musobaqa qilishlik shart emas uni inson o'rgansa bo'ldiku uni to'g'rimi shuning uchun ham bunaqa musobaqalarni musobaqa ham deb bo'lmaydi o'zi 2877 ming hadis Ibn umar roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam otlarni e, pishitdilar doma e, pishitdilar degani otni pishitish bir ot yugurganda xalloslab qolmasligi uchun unga birinchi yaxshilab boqilib yem beriladida keyin uni o'rab e, terlatiladi. ovqat bermasdan tor joyga issiq joyga olib kirib qo'yib terlatishadi uni keyin haligi terlagandan keyin o'rab qo'yilgandan keyin ovqat bermay uni yog'lari chandirga aylanadi go'shtga aylanadi pishiydi ya'ni keyin yurganda yog'lari halloslab haligi e, ot charchab qolmaydi xuddiki odam o'zini yog'larini muskulga aylantirishdek gap bu ya'ni otni pishitish degani işte jihodlarda otlar halloslab qolmasligi uchun ana shunaqa qilib pishtirilgan dommaro shuna domaro rasululloh sallalloh alayhi vasallam otlardan shunaqa qilib pishdilar keyin musobaqa uyushtirganlar otlar o'rtasida shunaqangi pishitilgan otlarni hafyo degan joydan saniyatul vado degan joyga qadar choptirib musobaqa uyushtirdilar bu joylarni nomi hafyo bilan saniyatul vado o'sha yerga kim birinchi borar ya'ni musobaqa uyushtirganlar xudishunday pishitilmagan otlar bilan ham musobaqa o'tkazganlar sanayatil vado degan joydan masjidi banu zurayqacha bu ham o'sha joyni nomi bu qisqaroq masofa endi chunki pishitilmagan otlarga uyushtirilyapti musobaqa xullas mana shunday qilib rasululloh sallallohu alayhi vasallam chopar otlar o'rtasida musobaqa o'tkazganlar bu tezlikka o'rgatadi odamlarni ikki ming sakkiz yuz yetmish sakkizinchi hadis abu hurra roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hafirin musobaqa yo'q io magar tuyoqda bor panjada bor va tuyoqda bor deganlar bu nima degani ya'ni ot va tuya tuya masalan panjalik hayvon ot tuyoqlik hayvon ana yani shu ikki hayvondagina musobaqa qilinglar deyaptilar mana shuni aytdik yuqorida ilingan narsani musobaqa qilib uyushtirilavermaydi quyon musobaqasi xuroz musobaqasi kuchuk urishtirish hamma narsa toshbaqa musobaqasi uh, musobaqa qilinaverish bular lag'u narsalar kerak bo'lsa ba'zan zulm bo'ladi harom bo'ladi masalan xuroz urushtirish it urishtirish harom bu la'natlaganlar hayvonlar o'rtasidan gichik yegan odamni musobaqa ana shu narsalarda bo'ladi ot tuya shunga o'xshagan janglarda foydasi tegadigan narsalardan bir rivoyatda av naslin degan qo'shimchasi ham bor yoki tig'da deganlar ya'ni qilich kamon nayza otish musobaqalari hozirgi zamonda o'q otish musobaqalari qirq beshinchi bob bai anyufaril -Qur an adu quron bilan dushman yeriga safar qilishdan qaytarilgani haqida endi biz hozir kitabi jihatni o'qiyapmiz shuni asnosida kelyapti bu gap bu gaplar chunki yani jihodda kerak haqiqatdan ham ehtiyoj tushadi bu narsaga qur'on nimaga dushman yurtiga olib borishlikdan qaytarilyapti sababi dushman uni qo'lga olib xorlamasligi yani uchun mana kofirlar ko'pincha qur'onni yoqadi istinjo qiladi unga kerak bo'lsa oyog'i bilan tepadi ana shu uchun ana shunaqangi odamlarni yurtiga qur'onni olib bormaslik kerak endi qarang ko'pincha bir narsalarni faqat zohiriy dalillardan izlagan odamlar ko'pincha o'sha narsalarga dalil top olmaydi nimaga shamal qilyapman misol uchun qur'onni tahorat bilan ushlash shartmi bunga qarasangiz qur'on sunnatni izlasangiz sahih sarih dalil topolmaysiz biz ham shuning uchun avvallarda betahorat ushlasa bo'ladi deb yurardik lekin shunga qaramasdan jumhur e, ulamolar qur'on tahorat bilan ushlash kerak degan sorih sahih dalil yo'q qur'onda oyatlar ham sorih sahih emas e, sohih emas sahih bo'lsa ham hadislar ham xuddi shunday sorihi sahih emas sahihi sorih sahikh emas unda gapirganmiz bu narsalarni lekin shunga qaramasdan nima uchun jumhur ulamolar qur'onni tahorat bilan ushlash kerak degan mana shunga bitta dalil mana bu hadis qarang mana hozir sahih hadis bu ikki ming yetti yuz ikki ming sakkiz yuz yetmish to'qqizinchi hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima uchun qur'onni dushman yeriga olib borishdan qaytaryaptilar uni lafi lafzi lafz, mana yozilingan qog'ozlarni dushman xorlaydi to'g'rimi kofir odam betahratda ushlaydi uni xorlaydi tepadi rasvo qiladi nima bo'lganda ham mana shundan dalil chiqyaptiki shu ollohni kalomi yozilingan shu qog'oz hurmat qilinishi kerakmiekan ko'ryapsizmi demak tahorat bilan ushlashlik yaxshi deganligi nima yomon joyi bor uni biz vojib deyolmaymiz to'g'ri lekin tahorat bilan ushlash kerak qur'onni ulamolar sunnati bu narsa buni aytgan ulamolar betahorat ushlash joiz degan ulamolar ham ko'p albatta biz o'shalarga ergashib avvalda haqiqatdan bunday zohiriy qarab dalillarga betahorat ushlash joiz deb yurardik ularni dalili o'z yo'liga masalan men shu gaplarni gapirgan paytim ko'pincha shayx ulvonni eshitardim o'sha kishi o'nlab dalillar keltirganlar betahorat ushlash joizligiga uh, va tahorat bilan ushlash nojoiz deganlarni dalillarini rad qilib eshitib hiqsangiz haqiqatdan ham to'g'ri dalillar lekin mana bu dalillardan shuning uchun ham aytyapmiz vojibligiga emas baribir shu tahorat bo'lishligi afzalligiga dalil chiqadi betahorat ushlamaslik kerak baribir yaxshi emas illo zarurat o'rinlari bo'lsa masalan qur'on bir joyda yotibdi olib qo'yish kerak o'tib kemaysiz horatimi yoq deb olib qo'yasiz eni ko'tarib shunga o'xshagan o'rinlarda zarurat o'rinlari yoki masalan ayollar hayz bo'ladi iloji yo'q qur'on o'qitish kerak qur'on o'qish kerak zarurat yuzasidan ularga joiz bo'ladi xullas mana shu dushman ushlamasin uni xorlamasin deganligidan biz mana shu qog'ozlarni ehtirom qilishga buyurilganmiz garchi oddiy qog'oz bo'lsa ham unda ollohni kalomi yozilgani uchun ikki ming sakkiz yuz yetmish to'qqizinchi hadis b umar roziyallohu anhua rasululloh sollallohu alayhi vassallam qur'onni dushman yeriga olib safar qilishdan qaytardilar dushman unga erishishligi xavfi borligi uchun endi savol tug'iladi bugungi kunda masalan kufr yurtida qur'on sotish mumkin emasmi endi unda qarashimiz kerak rang ro'yidan agar sezib bilsangiz masalan bir kofir odam kelib sizdan qur'on olyapti maqsadi o'rganishdek işte bo'lsa bu bunday bir so'rab ko'rasizda endi gap chiqarib nima qilasiz bu qur'onni siz kofirsiz desa o'rganmoqchiman desa ha oling deb qiziqtirasiz keyinuni u xorlash niyati yo'q o'rganish niyati bor olib borib yoqmoqchimi tepmoqchimi olib borib shunga o'xshagan niyatlarini bilinsa sotilmaydi ana shunga qur'on harom bo'ladi qur'on sotish shunaqa odamga chunki siz sabab qur'onni olib xorlaydi shuning uchun ham mana bugungi kunda ko'pincha biznesmenlar ko'plar qur'on biznesi qiladi bugun kufr yurtlariga qur'on sotishda mana shu narsaga e'tiborli bo'lish kerak ko'plari noqonuniy yo'l bilan olib ketadi shunaqa qur'onlarni u yerda aeroportlarda yoki shunaqangi chegaralarda kofirlar ushlaydi ushlaydida ot yuoradi ana shunda siz tijorat qilaman deb qur'onni otilishiga sababchi bo'lib qolayotgan bo'lasiz qilmang ana shunaqa tijoratizni agar noqonuniy yo'l bilan kofir ushlab olib uni otib yuboradigan bo'lib shunaqangi qilib qur'on tijorat qilayotgan bo'lsangiz qilmang unaqa qur'on tijoratini sizni biznesingizni deb qur'on xorlanib qoladi chunki musulmonlar o'lkalari bo'lsa noqonuniy olib borgan taqdirinizda ham qur'onni otib yormaydigan unaqangi o'rin bo'lsa endi mayli quronni olib borib sotsa bo'ladi ikki ming sakkiz yuz saksoninchi hadis rasululloh solallohu alayhi vasallam aytadilar mahammor roziyallonhu hunmadan aytadilar ar roziyallohu anhu bu ham shu ayni yuqoridagi hadis ekan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qur'onni dushman yerga olib safar qilinishdan qaytarardilar dushman unga erishishlik xavfi bo'lgani uchun qirq oltinchi bob babu qismatil humus g'animatlardan humusni taqsimlash ya'ni beshga bo'linib taqsimlanishligi humus degani beshdan bir biri degani aslida biz aytdik aslida bir jang bo'lsa musulmonlar o'ljalar olsa uni beshdan to'rt qismi jangarilarga bo'lib beriladi beshdan bir qismi shu humus xumus deyiladi baytulmolga topshiriladi mol nima qilinadi baytul mol ommagay musulmonlar manfaatiga ishlatilinadi yo'llar quriladi undan elektr gaz masalalari hozirgi kunda maktab madrasa qurish shunga o'xshagan narsalar doktirxonalar qurish hammasiga shu narsalarga ishlatilinadi ikki ming sakkiz yuz sakson birinchi hadis said musayabdan u kishi aytadilar jubayr xabar qildilar u kishi va usmon ibn afon roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib haybardagi xumus g'animatlari taqsimlanganligida gaplashdilar rasululoh salloh alayhi vasallam bilan banu Hashim va banu muttolibga taqsimlangan edi u. faqola aytdilarki bizni banu Hashim va banu muttolib qarindoshlarimizga birodarlarimizga taqsimladingiz ya rasululloh holbuki bizni qarindoshligimiz bir birku dedilar en nimaga bizga bermayapsiz deganlar da. ya'ni bilamizki banu Hashim bilan banu muttolib yana ularni ikkita qabilasi bo'lgan yana abdumanof qabilasi boshqa yana qabila biri hozir ismi kelmadi demaydi xullas yana ikkita qabila to'rtta bo'lgan bular johiliyatda ham islomda ham banu hoshim bilan banu muttolib bir bo'lgan ya'ni shuning uchun ham mana banu hoshim rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boshpana bergan u kishi banu muttolibdan bo'lganliklari uchun garchi iymon keltirmagan bo'lsada banu hoshim lekin qarindosh deb bitta bo'lgan ular narigi ikkita toifa bo'lsa hozir ular usmon roziyalloh anhuni qarindoshlari qarindoshlari ular e, qarshi bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ularni ota bobo qarindoshlarida ya'ni shu uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam johiliyatda kofir bo'lgan bo'lsada e, islomga yordam bergani uchun banul muttolibga qanday yordam qilsalar banu hoshimga ham shunday yordam qilganlar yaxshilikk yaxshilik qaytarganlar chunki arigi ikkita qabilaga unaqa qilmaganlar shu hozir ikkita qabilani a'zolaridan bo'lgan jubayrin mutain bilan usmon usmonn roziyallohu anhu shun uchun kelyaptilar nimaga oxir hammasi bittaga boribtta qiladi qarindoshlar quraysh hammasi ya'ni lekin u ikkitasiga qilmyaptilar da rasululloh salllohu alayhi vasallam bu ikkitasiga ko'proq yaxshilik qilganlar shuni sababini so'raganlar usmon roziyallohu anhu bilan jubayrin mutaym roziyallohu anhu shunda xullas ahli bayd deb taqsimlaganlarda rasululloh banu hoshim bilan ban g'animatlardan taqsimlaganlar narigilariga bermadilar rasululloh aytdilarki innama ma aro bani hashim va bani muttolib shayanvian men chunki banu hoshim bilan banu muttolibni bir xil narsa ko'raman deganlar ho'p xullas shuning ucdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki men chunki banu hoshim bilan banu muttolibni bir narsa ekanligini ko'raman deyaptilar mana yuqorida aytganimiz aslida abdu manofni to'rtta o'g'li bo'lgan mana birinchisi muttolib mana shuni banul muttolib deyilyapti hozir hadisda ikkinchisi hoshim shuni banu hoshim deyilnadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu hoshimdanlar hosimni o'g'li muttolib abdul abdulmutolibni o'g'li abdulloh abdullohni o'g'li rasululloh sallallohu alayhi vasallam abdumanofni ikkinchi o'g'li xullas shu hoshim abdumanofni uchinchi o'g'li abdushams bo'lgan abdumanofni uchinchi o'g'li navfal bo'lgan to'rtinchi o'g'li xullas abdumaofni to'rtta o'g'li bor mana muttolib hoshim bu ikkalasi bitta ekan abdushams navfal bu ikkalasi bitta ekan johiliyatdan mana shunaqa bo'lgan abdushams bilan navfal ikkalasi uni urg'aymog'i bitta bo'lgan bo'lgan banu muttolib bilan hoshim bularni urg'aymog'i bitta bo'lgan shuning uchun ham man aytdik yuqorida rasululloh sallallohu alayhi vasallam banu hoshimdan bo'lganlar va banu muttolib ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tarafdorlaridan bo'lganlar kofir yu musulmon endi o'z navbatida narigilar bo'lsa abdushams va nafallar ikkalasi bir bo'lib bu genler, banu hoshimga qarshi bo'lganlar ular va banu muttolibga qarshi bo'lganlar endi islomda ahli baytga g'animatlardan humus berish bor g'animatlardan humus berish degani yuqorida aytganimizdek g'animatlarn beshdan to'rt qismini nimaga topshiriladida jangarilarga qolgan beshdan bir qismini baytul molga beriladi o'sha baytul molni ham bir qismi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga deyilgan shu rasulullohni vafotlaridan keyin endi yoki hayotliklarida ham rasululloh o'zlari berganlar rasulullohni vafotlaridan keyin xususan ahli baytga beriladi endi ular kim desa ana shular ular banu hoshim bilan a shuni aytyaptilar shuning uchun ularga berdik deyaptilar narigilarga bermaymiz deganlar asli garchi hammasi borib abdumanofda birlashsa ham qarindosh hammasi ya'ni demak yaxshilik qilganga yaxshilik qilinadi kim bo'lsa ham musulmon bo'ladimi yaxshilik qilgan odam kofir bo'ladimi shuning uchun aytdik rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu jubayrun mutimni e, roziyallohu anhuni o'zlariga aytganlar dadang mutim tirik bo'lganda edi badrda asirlarda aytganlar shu asirlar haqida menga bir og'iz aytganda ozod qilib yuboradim dadangni gapi uchun deganlar kofir bo'lgan holbuki u lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallamga himoya bergan yordam bergan kofir bo'lgan shuning uchun o'shani rioyasini qilganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ho'p shu yerda mana kitabul jihad tugadi alhamdulillah shu bilan bizni kitobimiz ibn imo ikkinchi juzi ham tugadi endi uchinchi juzini boshlaymiz keyingi darsda uchinchi juzi ikki ming sakkiz yuz sakson ikkinchi hadisdan boshlanadi kitabul manosiku ya'ni haj kitobi boshlanadi inshaalloh keyingi darsda shu mavzuda davom ettiramiz allohu alam